Man sizlarga hozir nokdan zo'r desert tayyorlab ko'rsataman. Bu desertni tayyorlab berib, hatto urushgan odaminglar bilan ham yarashib olasizlar. Noklarimizni cho'ponlarini yechib, o'zimizni ichimizdagi yomonliklarni tozalaganimizdek, nokni ham tozalaymiz. Arazlashib qolgan insonimizga mehr to'la yuragimizni bergandek, nok ichini ham mehrga to'ldiramiz. Pishmagan noklar qorinni dam qilsa, bu shirinlik ichidagi nok qorin uchun bezarar. Qat-qat taxlangan xamirimizdan to'n bichib, noklarimizni kiyintiramiz. Agar bu shirinlikni men ko'rsatgan usulda qilsanglar, ham ko'zinglar, ham oshqozoninglar juda xursand bo'ladi. Hozir bozorlarimizda nok juda ko'p pishgan. Yaqinlaringlarga bu shirinlikni tayyorlab berishni ayni vaqti. Bu nokli shirinligimizni tayyorlanishi qiyinga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin mani obunachilarim mendan ham chaqqon. Shirinlik uchun nokni kichkinaroq ham tanlashingiz mumkin. Noklar ustiga ozroq mehr berib, qalbimiz kabi qaynoq pechimizga ustilari tillarangga kirguncha jo'natamiz. Pishib chiqqan mehrimizni issiq holatda ham, sovuq holatda ham tanovul qilish mumkin. Bu savolim xafa bo'lgan insonlarga nima deb o'ylaysizlar? Bu pishiriq sizlarni kechirishinglarga arziydimi? Bu videoni sizni xafa qilgan insonga yoki yaqinlardan kechirim so'ray olmaydigan tanishlaringlarga jo'natib qo'ying. Menga obuna bo'ling, yurakchani qizartirib qo'yish esingizdan chiqmasin.